assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlarga bolalardagi va kattalardagi isitmani turli xil tabletka va dori vositalarisiz qanday qilib tushirish mumkinligi xususida gapirib o'taman demak boshladik tana haroratini pasaytirish uchun aylanib yuruvchi qonni sovutish kerak bo'ladi katta qon tomirlari teri yuzasi yaqindan o'tadigan joylarga masalan qo'ltiq osti bo'yin va bo'yin orqasiga muz surting yana bir xalqona usul esa ikki yuz millilitr sovuq suvda bir osh qoshiq sirkani eritib oling bu eritma bilan paxtali matoni namlang va tanani qisman yoki to'liq artib oling albatta yuqorida ta'kidlab o'tganimdek bunday artishni hatto bolalar uchun ham amalga oshirilishi mumkin o'ylaymanki shu ma'lumotlarim sizlarga manzul bo'ldi azizlar agar videomiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling hamda like bosishni unutmang do'stlar e'tiboringiz uchun rahmat assalomu alaykum azizlar